Marhamat. Bunday ko'rinishlardan tonursa talqon qiladigan erkakka o'xshaysiz-da. Har bitta inson uyini qarab o'tiradi-da. Suvab bepul turar ekansiz. O'shatlarni suvab, o'zingiz juda qo'lingiz bilan juda chiroyli qilib o'tirsangiz bo'ladi-ku, to'g'rimi? To'g'ri, men shu boshqa shoyman, lekin birinchi o'rinda uyingizni sotmasligingiz kerak edi. Mana endi shunday holatga tushdingizki, sizga uy kerak. Tushundingizmi? A bunaqada hamma uyini sotib shotga kelib uy so'raydi-ku. To'g'ri mi? O'shaning uchun o'zingizni yetimchingiz sog' ko'rinib turibdi-da. O'tdan kalamush chiqyapti, chichqon chiqyapti. O'shalarga ham qandaydir dorilarni olib kelib qilsangiz bo'ladi-ku. Erkaksiz-ku, to'g'ri mi? Dori qilsam bo'ladi. Qarab turadi, o'zingiz yaxshi joyga, yaxshiroq joyga mana hokim yordamchilari o'tirgan ekanlar, yordam berishsin sizga ishga kirishga. Harakatingizni qiling.